Videoni mol semirlayotgan do'stingizga jo'natib qo'yishni tavsiya qilaman. Biz mahsulotlarimizni tanishtirishdan oldin natijalar to'g'risida gaplashamiz. Mahsulotlarimiz bilan mol boqib, qanday foyda ko'rayotgan ukalarimizni natijalar to'g'risida gaplashamiz. Qani bo'lmasa, keting. Mana natijalar to'g'risida ham tanishib chiqdinglar. Endi sizlarni yemlaringizni narx-navosi to'g'risida tanishtirib chiqaman. Xo'p, ideal ko'rim sigirlar uchun tarkibida makkuni, arpuni, bug'doyni, rap shiroti, soya shiroti, kraxmal, kalsiy, tuz, mineral ozuqa, velifoslar qo'shib balans hisobida tayyorlangan. Bir qopi 40 kilo bo'ladi, narxi 245 ming so'm. Kalsiy kilosi 8 ming so'mdan, velopus buqalar uchun kilosi 25 ming so'm, sudamiz kilosi 10 ming so'mdan, otlar uchun velopus qopiga 600 ming so'm. Sigirlarniki velopus kilosi 25 ming so'mdan. Buqalar uchun ideal ko'rim esa tarkibida makkuni, arpuni, bug'doyuni, rap shiroti, telemeti, kalsiy, tuz hamda mineral ozuqa velopus qo'shib balans hisobida tayyorlangan. Buni kilosi 40 kilo bo'ladi. Qopi 225 ming so'm. Mana mahsulotimizdan olingan natijalar bilan yaqindan tanishib chiqdinglar hamda narx-navosini ham tanishib chiqdinglar. Endi sizlar ham shu mahsulotlarimizdan sotib olib, chorvalarga berib, bundan ham zo'r daromad ko'rishinglar mumkin. Mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga alohida chiqib zakaz berishinglar mumkin. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani.